Haqiqiy paqiy bizada hozir jonli ijroda ko'rasizlar. Hammasi jonli bo'ladi. Shohruh Isroilovdan marhamat, hozir birgalikda eshitamiz. Xo'p, ketdik. Kechalari senga gullar beribdi. Og'ir botdi, buni hamma ko'ribdi. Shu balada bir alamim turibdi. Ko'rib qolsam o'ldiraman Rana. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Rana. Maktabimda go'yo bir g'azal, g'azal, g'azal eding Rana. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Rana. Qishlog'imda go'yo bir g'azal, g'azal, g'azal eding Rana. Rana. Rahmat, salomat bo'linglar.